Soğuk su içsek ussuzluğumuz tez qanamdı yoki issiq normal temperaturada su içsek ussuzluğumuz tez qanamdı. Bugün qarindoshlarimiz nihoyat muhim bir mavzu to'g'risida paranglashamiz. Ajim uchun yurak belgisini besib o'tishni unutib qolmang. Yana ko'pincha qarindoshlarimiz bizma ishmitimiz emas. Mush ussab kelsak bir ko'p sovuq su ichgan bo'lib ketdik. Endi bu sovuq su ichsak, nihoyat tez ussuzluğumuz qanganday. Uf deb bir xil rahatlanganday bo'lamiz. Ammo bu odam bedenining temperaturasi 37 Selsius gradusdan oldi keyinida bo'ldi. Siz bu qancha sovuq ichimlik sovuq suvni ichgan vaqtingizda oshqozon mushu suvni bizning badan temperaturamizga yaqinlatib, eng sumargili butgan holatga akilib, uningdan keyin badanga qon o'tkazib turdi. Bu jarayongacha oshqozon to'xtamay ishlaydi, xizmat qildi. Hatto ba'zida buni isitib bo'lmay qonga bevosita o'tib ketdi. Şundan qanday o'tdi? Oshqozon to'xtamay xizmat qilgandan keyin bu sovuq suvda chilishib turgandan keyin men ayollarimiz buni kirolga yo'q chog'da qo'lda ko'rgan vaqtda qo'sqa qo'mchoqning qo'sqida bo'dilib oqirib yiqanda bo'lib qoldi, tir tashlaganday. Oshqozon uzun muddat bu suvning orasida turgandan keyin shunda ahvol shakllanib qolib oshqozon yolg'ini kelib chiqardi. Birinchi xatar. Ikkinchi xatar bayam deganda buni isitib bo'lmayla qon o'tib ketgandan keyin sovuq narsa degan albatta issiq narsani sug'utdi. Mesela bir su tanıştırmakçı olsak azra kaynağı kuşup da biz soğuk soğuktuğumuzda şunun okşaş bu kan o'tib ketgandan kanlı soğutyapti. Şundan kan soğup ketgandan barbara nemlik ortib ketdi. Şuna soğuk su içishning birinchi xatari oshqozonni ojizlashtirib siz oshqozon yallig'i o'tib oshqozon so'g'ib ketdi. Ikkinchidan qonni so'g'utyapsiz, uchinchidan badanda nemlik ortib ketdi. Şuna hamda issiq choy ichib bo'g'ilib bo'lmaydi. Bularmi hozirgi holatimizda hozirgi temperaturada. Lekin normal temperaturadagi mineral suvni yoki choyni ichib bersakmi, oshqozonning besimini yengillatib ham qon so'g'ib ketishiningki nemlik ortib ketishini oldini oladi. Eng muhimi bayam deganda bu sovuq suvni biroqlam siz guldirib ichib olsangiz, oshqozon buni badan temperaturasiga yaqinlatib qon o'tib bo'lachaqcha sizning badaningiz dahi suvga muhtoj holatda, ya'ni ussizlik qonmagan holatda turibdi. Siz yana to'xtamay suv ichsiz, shuningdan badani nemlik ortyapti. Buningdan normal temperaturada suvni ichsak, bu normal badanimizning temperaturasiga eng yaqin holatda badanga kirgandan keyin tezlam qon o'tdi, badandagi ussizlikni bosdi. Qayt yana ko'p miqdorda suv ichishingizdan saqlanғалы bo'ldi. Nemlik ortib ketishdan saqlanғалы bo'ldi. Shunga to'xtamay sovuq suv ichsangiz, ranglik suv ichsangiz, to'ng'iltilgan suvni ichsangiz nemlik ortib ketdi deyishimizga sabab shu. Shunga mushliq diqqat qilsak, ish qilib mayli sovuq tomoq bo'lsin, ho'l mevchi bo'lsin, sovuq ichimlik bo'lsin, yaxshi narsa emas. Qonni sovutyapti, oshqozonni ojizlashtirib qo'ydi.